bitta arash nima qildik? Boshqa bo'lib qaytarib berdik. Bo'ldi. Bu kilogrammga qaytib qo'yib yuringiz. Riyasimizdan chaymoqmiz. Kimot bizga chaydi. Assalomu alaykum, hurmatli shahrixonliklar, Telegram kanallarda shu bizga murojaat qilinglar deb chiqardik. Mana Otabek Ahlidinovga rahmat. Mana chiqardi. Hurmatli shahrixonliklar, sizlardan iltimos, yana shunaqa ekologiya holatlarini buzish bo'ladigan bo'lsa, shu yana qaytaraman 94-861-770 telefoniga yo rasm, fotolavha, yo bo'lmasa videolavha bo'lmasa qo'ng'iroq qilishlarni iltimos qilamiz. Albatta bartaraf qilamiz. Xudo xolasa bunaqa narsalarga umuman ekologiyani buzishga hech qachon yo'l qo'ydirmayman. Mana siz xodimimiz, hammamiz turibmiz, ekologiya xodimlari mana bular qilgan ishidan pushaymon. Qaytib bunaqa ishlarni qilmaslikka mana va'da berishdi, ham qildirtirmaymiz ham.